Assalomu alaykum Green Line'ning hurmatli obunachilari. Shayxontohur rayonida noturar joylarimizni sotuvdi. Orientir 1-chi go'rbanlitsa hamma biladigan Xotan Moykani qatoridagi noturar joylarimizni 2 boks va 2 отдельный помещение o'zining tayyor arrendatorlari bilan mana sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu ham yaxshi joyda lokatsiyada joylashgan. Keyingi boksimizni ko'rsatib o'taman. İçinde o'zining отдельный sanduzyol, отдельный xonasi bilan ko'rishingiz mumkin. Kattagina помещение. 84 kvadrat metr. İçinde o'zining xonasi, o'zining sanduzyoli bor. Bu yerda отдельный bitta xona, sanduzyol. Ko'rishingiz mumkin, tayyor ishlab turgan joy. Keyingi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Juda ham yaxshi lokatsiyada joylashgan. O'zining sanduzyollari bilan bu yerda mana 30 kvadrat metrli bitta xona bor. Narxlari xudo xohlasa kelishiladi. Yani mana 35,5 kvadrat metrli tayyor ofisimizni o'zini remontlari bilan juda ham yaxshi lokatsiyada joylashgan. Yaxshi sifatli eshiklar, hamma narsa tayyor qilib qo'yilgan. Ko'rsingiz mumkin, eshikdan kirganda bitta mini hol, keyin aslida xonamizga o'tamiz. Chiroyli mana ofis. Ofisga juda ham yaxshi joy, yaxshi talablar bilan shunday yo'lni bo'yida joylashgan. Mebel texnikalar olib chiqib ketiladi. Narxi xudo xohlasa juda ham hamyon bor. Mana finalni bitki sizlarga yana joyimizni ko'chadan ko'rsatib o'tamiz. Joyni ko'rishingiz mumkin, juda ham yaxshi lokatsiyada joylashgan. Ishlab turgan tayyor joy, pulini tikib biznes qilmoqchi bo'lgan, foydalanmoqchi bo'lgan odamlarga ham juda ham ma'qul keladi. O'zini tayyor arrendatorlari bilan agar bitta odam sotib oladigan bo'lsa ham maksimal skidka qilib beramiz xudo xohlasa. Hammasi razdelni holatda ham sotiladi. Orientir shundoq 1-chi go'rbanlitsani ro'parasidagi Xotan Moyka. Pastda shu joyni egalarining nomerini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Narxlari kelishiladi. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.